sirli qotillik, bir-biridan tushunarsiz guvohliklar, nohaq ayblovlar va tuhmat adolatsizlikka olib keladi. Hammasi oddiy mushlashuvdan boshlangan edi. Bu mashmasha katta isquvarlikka sabab bo'ladi. Izdihomga ayollarning aralashuvi voqealarni yanada jigallashtirib yuboradi. Shovshuvli jinoyat omma e'tiborini tortadi. Uni ochish uchun kattagina pul tikiladi. Biroq jinoyatchilarni topish oson emas. Bu ishni faqat birgina odam uddalashi mumkin. Ijodiy guruhimiz tomonidan taqdim etiladigan o'tkir sujetlarga boy ushbu kitobning audio shakli detektiv ishqibozlariga manzur bo'ladi degan umiddamiz. James Hedley Chase'ning Dang'illama hovlidagi o'lim, detektiv asari. 7-bo'lim. Orqaga, u yerda Barrettning odamlari turibdi, deb xitob qildim u Paulani yana tor yo'lak tomonga yetardim. Ular hali sizni ko'rishgani yo'q. Men bu yerdan chiqib, chalg'itib turaman. Ular ortimdan yugurgan zahoti siz darhol pastga tushib, yuk mashinasiga o'tiring. Iloji bo'lsa, birinchi duch kelgan telefongacha yetib boringu, Miflinni chaqiring. U odamlari bilan tezroq kelsin. Okay? So'radim men. U xo'p degandek bosh irg'adi. Qaltis vaziyatlarda Paula hech qachon tortishib o'tirmaydi. U qo'limni qisdi-yu, tushundim degandek yana ishora qildi va o'zini qorong'ulik ichiga oldi. Shu tariqa men g'ordan yana chiqib qochdim. Bir necha kishi ilon izi so'qmoqdan yuqoriga chiqa boshladi. Ko'tarilish haddan ziyod tik bo'lgani bois, ularning harakati sust edi. Menga nimadir deb qichqirishdi. Men esa qayerga qochishni belgilash maqsadida shosha-pisha atrofni ko'zdan kechira boshladim. So'qmoq yo'l tor yo'lakka kirish oldidan ancha uzoqqa burilib ketgan, ochiq kon chetida bir necha yardni qamrab olgan edi. Men endi aslo kuch-quvvatim so'nmagan holda so'qmoq bo'ylab jadallab ketdim. Ochiq kondan yuqori chiqqach, o'sib yotgan butalar ortida qum tepalari va ular ortidan boshlanib ketgan sahroga ko'zim tushdi. Bu sahro Monteverde koniga tutashib ketardi. Chap tomonimda San Diegoga o'tuvchi avtomobil yo'li ko'rinar. Paula yo'l olmagan bo'lsa, men o'sha yoqqa qarab qochishim mumkin edi. Agar shu tomonga qarab qochsam, u meni ta'qib qilayotganlarning orqasida qolib ketadi. Shunday ekan, mening vazifam ularni iloji boricha Pauladan uzoqroqqa olib ketishdan iborat. Agar unga yordam bermoqchi bo'lsam, men boshqa tomonga, o'nga, qum tepalarining naq o'rtasiga, butazorlar markaziga qochishim kerak. U yerda xilvat joylar ko'p bo'lib, bemalol yashirinish mumkin. Men abjirlik bilan yumshoq qum ostida bir butadan boshqasiga chopib yugurardim. Bu daraxtlar meni ta'qib etuvchilar ko'zidan yashirsin derdim. 10 yard masofada chopib, bir lahzaga to'xtadim-u, ortimga qaradim. Karer tepasida hali hech kim ko'rinmasdi. Bir oniy fursat ichida qattiq bezovta bo'ldim. Ular Paulani topib olishmagan bo'lsin-da deb xavotirlandim. Ammo shunda ta'qib etuvchilarning qichqiriqlari yetib keldi. Demak, ular kondan sakrab chiqib ketishadi deb o'ylash mumkin. Men qalin buta tagidan chiqib, serrayib qotib qoldim. Deyarli shu lahzada karyerdan birinchi odamning boshi ko'rindi. Uning ortidan yana 4 kishi paydo bo'ldi. Ular to'xtab, atrofni ko'zdan kechira boshladilar. Ana shunda yana 3 kishi qo'shildi. Bular bosqinchi ko'rinishidagi baquvvat yigitlar edi. Ulardan 4-tasining egnida ochiq qizil chiziqli paxtadan tikilgan sport kiyimi bo'lib, qolganlari ancha uringan kostyum kiygan va shahar xarobalarida istiqomat qiluvchi kishilar edi. Ular orasida keng yag'rindor, pakana kishi ajralib turar, aftidan u boshliq o'rnida bo'lib, buyruq berishni kanda qilmasdi. 4 yigit chapga, avtomobil yo'liga chopib ketdi. Qolganlari esa yarim doira bo'lib, men tomonga kela boshlashdi. Men butalar ortiga bekinib, keng joydan boshqa butalar orasiga sakrab o'tdim-da, yana orqamga qarab olish uchun to'xtadim. Ta'qib qiluvchilar ham to'xtab, qaysi tomonga qochganimni bila olmay qolishdi. Agar men haddan ziyod ehtiyotkor bo'lsam, ular topa olishmaydi.
So'ng karerga qaytib, u yerdan Paulani topishadi deb o'yladim u, butalar tagidan chiqib, ochiq yalanglikka tomon yugurib ketdim. Orqamdan eshitilgan qichqiriqlarga qaraganda, ular meni payqab qolishdi. Shuning uchun to'g'riga qarab tashladim. Oltin nurlarini sahro ustiga sochgan quyosh tezgina botdi. Ammo shunga qaramay, kun hali issiq, qaynoq qum ustida chopish qo'rqinchli ravishda og'ir edi. Men orqaga qaray-qaray, birinchi 4 kishi yana orqasiga qaytib, quvishga qo'shilganini ko'rdim. Ta'qib qiluvchilar yarim doira bo'lib meni tobora sahro tomonga siqib kelardilar. Shu bilan katta avtomobil yo'lini qirqib qo'ydilar. Issiq, aftidan mendan ko'ra ularga ko'proq xalaqit berar, bordi-yu men oraliq masofani saqlashning uddasidan chiqa olmasam, quyosh ufq ortiga berkinmaguncha ulardan qutulib ketish imkoniyatiga ega bo'laman. Aftidan bu fikr ularning ham xayoliga keldi shekilli, orqadan o'q ovozi eshitildi. O'q boshim tepasidan xushtak chalib o'tdi. Men chopayotganimda o'q uzishganidan unchalik xavotirlanganim yo'q albatta. Yugurayotgan kishini to'pponchada nishonga olish uchun nihoyatda ustamergan bo'lish kerak. Shunga qaramay, xavfsizligimni ta'minlash uchun men o'zimni u yoqdan bu yoqqa tashlab chopardim. Yana bir bor orqamga qarab, quvayotganlarning biroz orqada qolayotganlarini ko'rdim. Meni Paulaning taqdiri ko'proq tashvishga solardi. Agar kimdir yuk mashinalarini qo'riqlash uchun qolgan bo'lsa, u Paulani darrov ushlab olishi mumkin. Ammo men boshlagan rejamni davom ettirishdan boshqa hech nimani qabul qila olmasdim. Orqaga qaytib unga qandaydir yordam berishdan aslo umidi yo'q edi. Ta'qib qiluvchilar shunday keng davra olib, siqib kela boshlashdiki, mening katta avtomobil yo'liga chiqishim hamma tomondan kesib qo'yildi. Agar qurshovga olishgan bo'lsa, ertami kechmi baribir mengacha yetib kelishlarini yaxshi bilishadi. Bu qurshovni yorib chiqish mumkin emasmikan deb o'yladim. Ammo bu ishni qorong'u tushmasdan uddalab bo'lmasdi. Men oldinga ketaverdim, ammo endi chopmas, balki erinchoqlik bilan bir-bir bosib borardim. Quvib kelayotganlar ham quvishni sekinlashtirdilar. Oramizdagi masofa o'sha-o'shaligicha qoldi. O'ng tomonimda uzoqda tog' etagi ko'rindi. Bu meni tashvishga soldi. Hademay tog'lar yo'limdagi yengib bo'lmas to'siqqa aylanadi. So'ng ta'qib etuvchilarga chap tomondan tutib olishlariga imkoniyat yaratib beradi. Agar darhol chora ko'rmasam, qopqonga tushib qolishim hech gap emas, o'yladim men. Men zanjirni uzib o'tishga qaror qildim. Buni tog' joyiga yetmasdan qilish kerak. Shuning uchun oldinga otilib, so'ng keskin ravishda chap tarafga burilib yugura boshladim. Shu zahoti ortimdan qichqiriqlar eshitildi. Burilib qarab 3 kishi qum kechib, ko'ndalang kelayotganini ko'rdim. Yugurishni yanada kuchaytirdim. Ularga nisbatan ko'proq masofani bosib o'tishim kerak. Men xansirab qoldim. Yumshoq qumlik butun rejamni chippakka chiqardi. Birinchi bo'lib baland bo'yli yigit yugurdi. Uning uzun oyoqlari qum ostida bamisoli qanot kabi uchdi va menga tezda yaqinlashdi. Endi u bilan tog' etagi hamda avtomobil yo'li o'rtasidagi oraliqda chopib borardik. Agar men navshadan oshib ketsam, qurshovdan chiqa olaman. Bordi-yu u menga yetib olsa, sahroning torgina yo'lagida hali zamon qo'liga tushishim aniq. Masofani chamalab ko'rsam, u meni quvib yetyapti. Tishlarimni g'ichirlatib, tezroq chopdim va ancha ilgarilab ketdim. Qolgan ta'qibchilar endi ularning barchasi yugurardi. Umidsiz holda orqada qolib ketishdi. Ammo bu yigit meni qadam-ba-qadam quvib kelardi. Biz asta-sekin chiqish joyiga yaqinlashdik. Endi men yigitni ko'rdim. Yuzi qip-qizil. Kepka ostida ter quyulardi. Lablarida zaharxanda kulgi qotib qolgan. U menga xuddi quturgan buqadek tashlandi. Men burilib ketishga urindim. Ammo u rejamni payqab qoldi. Menga yaqinlashib, kostyumimdan ushladi-da, o'ziga qarab siltab tortdi. Uning kallasiga boplab tushirish uchun qo'limni ko'tardim. Ammo raqibim meni ushlab oldi-yu, ayiqday quchog'iga qisdi. Bir-birimiz bilan qum ustida yoqalashib ketdik. Men uning qulog'iga bir marta zarb bilan urdim. Ammo zarb yarim bukilgan qo'lim bilan berilgani uchun unchalik kuchli chiqmadi. Raqibim mendan o'zini ajratdi-yu, yuzimga musht yo'lladi. Men kuch bilan bir amallab bu zarbadan o'zimni chetga oldim va ko'kragiga qarab urdim. Bu to'g'ridan berilgan kuchli zarba bo'lib, uni orqaga tisarilishiga majbur qildi. Hujumga zo'r berdim va raqibimning iyagiga qarata zarba berdim.
uning boshi orqaga siltandi. Men ikkala qo'lim bilan yana bir necha zarbalar to'lqinini yog'dirdim. Jag'iga ham xuddi shunday zarba berdim. U tizzalab qoldi. O'ng tomondan aylanib tushgan zarba bechorani holdan toydirdi va qum ostiga cho'zilib qoldi. Endi o'tish joyi ochiq, ammo men butunlay kuchsiz bo'lib qolgan oyog'imni zo'rg'a sudrardim. To'xta! Bu tahdid to'la qichqiriq meni ortga burilib qarashga majbur etdi. Girdug'imdan kelgan yelkalari keng erkak menga yaqin keldi. O'ng qo'lida to'pponcha bor edi. 45-inchi kalibrli bu qurol to'g'ridan-to'g'ri peshonamga qaratilgandi. Men to'xtab qoldim. Qo'lingni ko'tar. Qo'llarimni ko'tardim. Oh, shunchaki tik turish va nafas olish qanchalik yaxshi edi. Agar omadimiz kelgan bo'lsa, bu vaqtda Paula telefongacha yetib borgan bo'lish kerak. Men oyog'iga urib yiqitgan yigit o'rnidan turdi. U yonimga kelib, kinoyali kulimsiradi. Qani Mak, uni tintib ko'rchi, deb buyurdi girdug'imdan kelgan yag'rindor kishi. Yigitcha meni tintib ko'rdi, to'pponchani topdi-da, o'rtog'iga irg'itdi. Boshqa hech narsa yo'q, Jo, dedi u va bir chekkaga chekindi. Jo menga yaqin keldi, kichkina ko'zlari biroz talmovsirab qaradi. Sen kimsan o'zi? Seni ilgari ko'rmaganga o'xshayman, dedi u biroz tashvishlanib. Meni Melloy deyishadi. U bu o'sha senga aytgan odam ekan-da, gapga aralashdi Mak qiziqishi oshib. Ha, to'g'ri. Demak, bu o'sha, ya'ni Barretning ishiga ha deb burnini tiqaveradiganmi? Deb so'radi Jo meni to'pponcha bilan turtib. Mayli, siz aytgandek bo'laversin, agar yoqsa, javob berdim men. Bu gapni men to'g'rimda u aytgan emasmi? Jo jilmaydi. Sen yigitcha butunlay adashib ketding. Biz Barretning odamlari emasmiz. Bu yerda o'zimizning ishimiz bor, dedi u. Zo'rg'a nafas olib qolganlar ham yetib kelishdi. Ular menga g'azab bilan xizlanishdi. Ammo yelkasi keng yigit qo'li bilan orqaga chetlanishni ishora qildi. Mak, yigitlarni olginu ishga kirish. Men esa bu do'stim bilan uychaga kirib chiqaman. Ishni bitirgandan keyin orqaga qaytaveringlar, dedi u. Mak rozi bo'lib boshi bilan ishora qildi va yigitlarni undab kon tomon ketdi. Men esa Jo bilan yolg'iz qoldim. Quloq sol do'stim, dedi yag'rindor to'pponchasini silkitib. Go'yo bu bilan meni teshib tashlaganday bo'ldi. Sen nimani buyurishsa, hammasini bajar. Ana shunda omon qolasan. Senga zarar yetmaydi. O'zimning ham peshingdan darcha ochishga unchalik xushim yo'q, ammo jahlimni chiqarsang, albatta bu ishni qilaman, dedi u. Men Joni yaxshilab ko'zdan kechirganimdan so'ng yetarlicha xotirjam bo'ldim. Uning yoshi 40larda edi. Navqiron qip-qizil yuzi, kichik ko'zlari va yupqa lablari qalin baqbaqasi bilan nihoyasiga yetgan ediki, men buni shu vaqtgacha biror kishida ko'rmagan edim. Garchi bo'yi unchalik baland bo'lmasa-da, keng yelkasi, kalta bo'yni hamda yo'g'on qo'llariga qarab, hech bir istisnosiz uni gorilla kabi kuchli deyish mumkin edi. Qani ketdik, dedi Jo mening o'y mulohazalarimni buzib yuborib. Oldinga qarab yuraver, atrofga ha deb burilaverma. Qachon to'xtashni aytaman? U qo'li bilan tog' tomonni ko'rsatib qo'shib qo'ydi. Qani qadamingni biroz tezlashtirchi. Agar orqaga qarasang, hatto yelka osha qarasang ham boplab darcha ochaman. Tushundingmi? Dedi yana. Men ha deb javob berdim. Unday bo'lsa qani yur. Men qayerga va nima uchunligini bilmay ketaverdim. Ortimdan og'ir tashlangan qadamlarni eshitardim. Meni olib kelayotgan qo'riqchiga birdan hamla qilishim uchun oraliq uzoqlik qilar, uning o'q uzishi uchun esa masofa juda yaqin edi. Qadam tashlar ekanman, o'z-o'zimga bu qanday to'da? Ular qayerdan paydo bo'lgan deb savol berdim. Ular qanday ishni ado etadi-yu, qachon ortiga qaytadi? Mifflin hamda uning yigitlari qo'liga baribir tushishi uchun imkoniyatlar yetarli deb o'yladim. Bu o'sha yigitcha, senga u haqida ayol gapirgandi. Makka aytilgan so'zlarni xotirimga keltirdim. Kim o'sha ayol? Biz tog' etagiga yetib keldik. Yurish og'irlashdi. Yo'l toqqa qarab ketardi. Jo ko'pincha baqirib qolar, "O'nga yur yoki chapga buril" der. Oraliqdagi masofani qisqartirmay, olg'a qadam tashlashdan boshqa ilojim yo'q edi. Bu vaqtga kelib quyosh botgan,
qosh qoraya boshlagandi. Xodimay qorong'i tushadi. Ana shunda qochib qolishim uchun imkoniyat tug'iladi. Juda ham ehtiyot bo'lishim kerakligini bilardim albatta. Meni qo'riqlab kelayotgan kishi qo'lida to'pponcha bilan tug'ilganga o'xshaydi. Shunday ekan, butunlay qorong'i tushguncha sabr qilish kerak. Bir qarorga kelish uchun kutishga to'g'ri keladi. "Okey, do'stkinam," dedi to'satdan Jo. "To'xta. Kel biroz dam olaylik. Menga burilgin va o'tir," dedi u. Ortimga o'girildim. U mendan 4 yard narida turar, xuddi cho'chqaday terlab ketgan edi. Shunday issiqda toqqa ko'tarilish Jo uchun nihoyatda og'ir edi. U menga qo'li bilan bir toshni ko'rsatdi. O'zi esa boshqasini tanladi. Men yerga og'ir cho'kdim. Dam olish imkoniyati berilganidan xursand bo'ldim. "Chekishni istaysanmi?" Jo shunday deb menga Like Strikes sigaretasini taklif qildi. U o'ziga bitta sigareta olib, qutisini menga irg'itdi. "Xo'sh, bu yerda konda ahvol yaxshi bo'ldimi?" deb so'radi chekib. Kichkina qirg'iy burnidan tutun chiqarar ekan. "To'g'risini aytsam, bu kurort emas," javob berdim men chekib. Sigaretani qaytarib berar ekanman. "Bu yerda odam xor kalamushlar to'lib toshib yotibdi." Joning ko'zlari olayib ketdi. "Kalamush deysanmi?" "Eshitganday bo'lgandim, ammo ishonmagandim." U sigaretaga qarab qo'ydi. "U yerda tasodifan marixuanali sigaretani ko'rganing yo'qmi?" so'radi u. "Ha, 2 million talari bor, kam emas. Sanab ko'rganim yo'q albatta, ammo shuncha bo'lsa kerak deb o'ylayman." Jo mayda yetirib ketgan ikki qator tishlarini ko'rsatib yoyilib kuldi. "Jin ursin, shunchalik ko'pmi? Men bu ayolga Barrett o'zining zaxiralarini shu yerda yashirgan desam ishonmagan edi. Ular qanday joylab qo'yilgan? Qutularga solingan. Bu ayol deganingiz kim bo'ldi?" so'radim men. U menga achchiqlanib qaradi. "Bu yerda oshnaginam, savolni men beraman. Tushundingmi? Sening ishing esa javob berish." Men shunda hammasini angladim. "Mana, sizlar nima bilan shug'ullanar ekansiz?" deb xitob qildim so'ng. "Barrettni talaysizlar, shundaymi?" so'radim yana. "Sen yigitcha topding. Biz uning marixuanali omborini o'maramiz. Keyin o'zimiz giyohvand moddalarni tayyorlab, sotish bilan shug'ullanamiz." Jo o'rnidan turdi. "Qani ketdik. Qoya bo'ylab tikka ketamiz. Hech qayoqqa burilmay to'g'ri ketaver. Qani, bos," dedi u. Biz yana tog' tomon qadam tashlab ketdik. Endi atrof butunlay qorayib qoldi. Men qayerga qadam tashlayotganimni ilg'amasdim. Ammo ortimdan kuzatib kelayotgan kishining ko'zi aftidan mushuknikidan qolishmaydi. U burilishlar kelganda baqirib, yo'lda uchragan tosh va butalardan ogohlantirar, go'yo hammasini xuddi kunduz kundagidek ko'rardi. "To'xta," deb yubordi birdan u. Men to'xtab kutib turdim. Jo quloqni teshib yuborgudek qattiq hushtak chaldi. Bir daqiqalar o'tgach, bizdan 5 odim chamasi narida chiroq yondi. Men buta va daraxtlar ortida unchalik ustalik bilan niqoblangan, to'sinlardan qurilgan uychani ko'rdim. U tog' qoyasi tepasida joylashgan edi. "Tosh qalay, zo'rmi?" deb so'radi Jo mag'rur holda. "O'zimiz qurdik. Uni payqashdan oldin nazar solishing kerak, ammo bu vaqtda kallanga qurg'oshin qadalgan bo'ladi. Qani, ketdik. O'sha tomonga to'g'ri qarab yuraver," dedi u. Men yana odimladim. Eshik butunlay ochiq edi. Men keng, oddiy mebellar qo'yilgan xonaga kirdim. Kamin oldida qo'llarini orqasiga qo'yib, bo'yalgan labida sigareta tutatgancha Mary Jerome turardi. Xona o'rtasidagi kema fonusi atrofida oq parvona o'zining titroq soyasini tashlagancha tinmay aylanardi. Qanotlarini qoqib, u fanardan nariga uchib bordi-yu, qandaydir himoyasiz holda xona bo'ylab uchib, Joning ro'parasida turib qoldi. Jo qo'li bilan hasharotni urib polga tushirdi-da, oyog'i bilan toptab tashladi. Men Mary Jerome'ga ko'zlarimni tikib, serrayib qolgan edim. Boshqa odamni bo'lsa mayli, ammo bu yerda uni uchrataman deb sira xayolimga keltirmagandim. Mary Jerome sariq qizil aralash kovboylar libosini kiygan, targ'il rangdagi shimda, boshida qizil shoyi durracha tang'igan edi. Qopqora sochlari durra ostiga yashiringan bo'lib,
chiroyini yanada oshirgan. Men birinchi bor ko'rganimdan buyon u ancha ozgan, rangi oqargan. Shunga qaramay, hamon maftunkor edi. "Salom", dedim men. "Gapimga ishonmasligingiz mumkin, ammo ancha vaqtdan buyon siz bilan uchrashmoqchi bo'lib yurgandim", dedim men. "Sekinroq, birodar, o'zingni tutib tur", g'oldiradi Jo. "Hech kim senga gapir degani yo'q. Ana u joyga o'tir va jim bo'l." U meni stol turgan tomonga qarab turtdi. Stol pech yonida turardi. Men o'tirdim. "Uni qayerdan topdilaring?" deb so'radi Mary Jerome. Jo mag'rur holda istehzoli kulimsiradi. "Konda ekan. Balantdagi tor yo'lakdan chiqayotganida ko'rib qoldik. Sahroga tomon juftakni rostlamoqchi edi, biz ushlab oldik", dedi u. "U yolg'iz edimi?" so'radi ayol. "Albatta. Unday bo'lsa, nega sahro tomonga qochadi?" Jo Meriga savolomuz qarab qoldi va qo'li bilan jingalak kalta sochlarini silab qo'ydi. "Siz nima nazarda tutyapsiz? Agar u qochmoqchi bo'lsa, avtomobil yo'liga qochishi kerak edi. Shunday emasmi?" deya sabr toqat bilan izoh berdi u. Joning yuzidagi xurram ifoda g'oyib bo'ldi. G'azabga to'lib men tomonga burildi. "Bu qanaqasi yigitchi? Sen yolg'iz emasmiding?" so'radi yana. "Bo'lmasam-chi, men bilan birga bir qiz bor edi", javob berdim men. "U politsiyani chaqirishga ketdi." Mary ilojsiz qolgan kabi yelkalarini qisib qo'ydi. "Men sizlar bilan ishlashdan bosh tortaman, Jo", dedi u o'kinch bilan. "Siz nimagaki qo'l ursangiz hammasi omadsiz bo'ladi", qo'shimcha qildi u. "Jin ursin", deb so'kindi Jo g'azabdan bo'g'riqib. "Uning yolg'iz emasligini men qayerdan bilaman?" "Bo'pti, endi buning ahamiyati yo'q, ammo shunday bo'lgan ekan, siz qandaydir chora ko'rishingiz kerak." "Ha, to'g'ri", Jo menga qaradi. "Uff, la'nati, yana o'sha konga borishimga to'g'ri keladi. Siz unga qarab tura olasizmi?" so'radi Jo. Mary bosh irg'adi. "Tashvishlanmang, men o'zim unga ehtiyot bo'laman. Siz, Jo, tezroq boring." "Mary, mana sizga to'pponcha, mahkam ushlang", dedi u. U 45 kalibrli og'ir Colt to'pponchani qo'liga ushlab silkitib qo'ydi. "Boravering." Jo menga tikilib qaradi. "Ko'zingga qara, yigitcha, hazillashma tag'in. U bu o'yinchoqni qanday ishlatishni yaxshi biladi." Jo kulbadan chiqdi. Uning tog'dan qanday tushib ketayotganini eshitib turdim. Konga yetish uchun kamida yarim soat vaqt ketadi. Bu muddat davomida Mifflin balki o'sha yerda bo'lishga ulgurar. Mary Jerome pech yonidan uzoqlashib, menga yuzma-yuz holda orom kursiga o'tirdi. To'pponchani yoniga qo'yib, orom kursining yumshoq suyanchig'iga tirsagini suyadi. "Xonadan qochib chiqishim uchun imkoniyat tug'ildi", deb o'yladim men, ammo bundan nima chiqardi? Boshimdan o'q yeyishim aniq. "Siz bilan ko'rishgandan buyon ancha vaqt o'tdi", gap boshladim men. "Mening shaxtada bo'lganimni Paulaga siz xabar berdingizmi?" "Ha, nima uchunligini so'ramang. Ehtimol men hissiyotli bo'lib borayotgandirman", dedi u. Uning ovozida xorg'inlik sezildi. "Bu Jo degani kim o'zi, do'stingizmi?" so'radim men. "Do'stim emas", Mary boshini ko'tarib menga qaradi. "Siz savollar berishga shoshilyapsiz, nima uchun?" "Adarvoqi, gapingizni davom ettiravering. Men ustamonlik qilishdan charchadim. Endi o'yindan chiqaman. Men ana shu Jo'ni o'zimga og'dirib olishni uddalayman deb o'ylagandim, ammo natija chiqmayapti", dedi u. "Keling, bu yerdan birga chiqib ketamiz", dedim men. "Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Jo chiday olmaydi. Men o'zim ham unga qarshi bora olmayman. Biz biroz kutib turamiz. Bordi-yu u qaytib kelmasa, siz butunlay ozodsiz. Qayoqqa xohlasangiz ketaverasiz", dedi ayol. "Faraz qilaylik, Jo qaytib keldi. Keyin nima bo'ladi?" deb so'radim men va bilintirmay stol chekkasiga surildim. "Menga nima bo'ladi?" yana so'radim men. Mary yelkalarini qisdi. "U sizga hech qanday yomonlik qilmaydi. Jo bundaylardan emas. O'zi bu yerdan butunlay ketguncha sizni shu yerda tutib turadi. Siz hech narsadan qo'rqmang. Qani, yaxshilab o'tirib oling va xotirjam bo'ling. Jo qaytmaguncha shu yerda turasiz. Tushunarlimi?" dedi ayol. "Siz bu davraga qanday tushib qoldingiz?" so'radim men. Ayol achchiq kuldi.
Men Lining xotiniman. Nahotki shuni anglamadingiz. Men hayron qolganimdan sal bo'lmasa sakrab ketay dedim va unga tikilib qoldim. Siz Li Dedrikning xotinimisiz? Xuddi shunday. Axir u Serena Marshlandga uylangan-ku. Ha, avval menga uylangan edi, dedi ayol. Mary sigareta chiqarib chekdi va sigaretaning tutab turgan uchiga qarab o'ylanib qoldi. Li uchun hayotda ikki xotinlik behuda ish, dedi u. Siz Serena bilan nikohi soxta demoqchimisiz? So'radim ajablanib. Ha, xuddi shunday. Serena o'shanda uning uylanganini bilgani yo'q. Endi esa biladi. Mary Jerome yana achchiq kulimsiradi. Siz unga bu haqda aytdingizmi? So'radi u. Men otasiga aytganman. U shuning uchun huzuringizga Beach Hotelga kelganmidi? Mary menga qoshlarini chimirib qaradi. Siz bundan xabardormisiz? Ha, men o'shanda unga hammasini batafsil gapirib berganman. U menga 1000 dollar berdi va ko'zdan yo'qolishim kerakligini aytdi. Endi shoshmasdan bir boshdan menga hammasini aytib beringchi. Siz Dedrikka qachon turmushga chiqqansiz? Dedim. 4 yil muqaddam, ammo aniq sanasi yodimda yo'q, chunki esda saqlaydigan baxtli voqea ham ro'y bermagan. Men Dedrik bilan Parijda uchrashdim-u, sevib qoldim. Shu qadar razilki, ko'pgina ayollar uning qarmog'iga ilinganini bilmay qolishadi. Bilmayman, Dedrik negadir menga uylandi. Unda doimo bir uyim pul bo'lardi. Menga esa hech qayerda ishlamayotgandek ko'rinardi. Aftidan pul meni ham o'ziga jalb etdi. Mana, nimaiki xohlagan bo'lsam, barchasiga erishdim. Mary sigareta kulini pechkaga tashladi va boshqa sigaretaga qo'l uzatdi. Men uning Parijga giyohvand moddalar yetkazib beruvchi kontrabandachi ekanligini bilib qoldim. Jo u bilan birga ishlardi. Li meni ham bu ishga tortdi. Mary kulib qo'ydi va davom etdi. Dedrikning naqadar o'jar bo'lib qolishini hatto tasavvur ham qila olmaysiz. Shundan keyin u Serena Marshlandni uchratib qoldi. Qanday ishga qo'l urganidan men hatto shubhalanmadim. U ilgari ham hech ogohlantirmasdan g'oyib bo'lardi. Bu safar ham barcha ishlarni bizning javobgarligimizga tashlab, yana butunlay yo'qoldi. Jo davom ettirishga harakat qildi, ammo ishga qaysi tomonlama kirish kerakligini bilmadi. Politsiya bizni qo'lga tushirishiga sal qoldi. Fransiyadan qochishga muvaffaq bo'ldik va bu yerga kelib qoldik. Ana shunda men uning Serena Marshlandga uylanganini bilib qoldim. Barretning oldiga bordim. Siz uni taniysizmi? So'radi ayol. Men taniyman deb javob berdim. U kutish kerakligini aytdi. Davom ettirdi gapini Mary yuzida g'amgin ifodani namoyon qilib. Meni chuv tushirishga muvaffaq bo'ldi. U Li pulini olish uchun Serena Marshlandga uylangani, agar bunga erishsa, darhol huzurimga qaytib kelishini aytdi. Barret mendan ularga xalaqit bermaslik, Lidan uzoqroq turish, uning qo'l oyog'ini bog'lab qo'ymaslikni so'radi. Men ahmoq bu gaplarning hammasiga ishonib o'tiribman. Chendis Hotel mehmonxonasidan joy olib, Barretning oldidan qaytayotganimda otishmaga duch keldim. Bu Barretning qo'li bilan bajarilganini darrov fahmladim. U mendan qutulishga qaror qilgan. Shunda darhol Beach Hotel mehmonxonasiga ko'chib o'tdim. Mary menga qarab qo'ydi va so'radi. Xo'sh, hikoyam sizga yoqdimi? Oz yoki ko'p darajada, javob berdim men. To'g'ri, bu men sizdan eshitmoqchi bo'lgan gapga unchalik o'xshamaydi, ammo ahamiyati yo'q, davom eting, dedim. Siz nimani kutgan edingiz? So'radi ayol. Avval siz gapingizni tugating, shundan keyin aytaman, dedim men. U yelkalarini qisdi. Ozgina qoldi. Agar Li bilan uchrashuvim amalga oshsa, uni huzurimga qaytishga ko'ndirmoqchi edim. Ammo Li Ocean End dang'illama hovliga ketganini bilib qoldim. O'sha yerda uchrashaman deb bordim. Ammo sizga duch keldim va uning o'g'irlanganini bildim. Ammo Lini aslida o'g'irlamagan edilar. Shunday emasmi? Ha, shunday. Biroq ular Barret bilan o'g'irlanish variantini o'ylab topib, Serenadan 500 ming dollarni o'marishdi. Bu kam pul emas. Men yaqinda Dedrikni Barret bilan birga ko'rdim, dedim. Men bu garov to'g'risida gazetalarda o'qib qolganman. Endi u qayerga borishni o'ylagan bo'lsa, ketaverishi mumkin.
Mayli, bu haqda nima ham derdingiz? Men Barrett marixuanali sigaretalar zaxirasini ana shu konda saqlashni bilib qoldim. Biz Joe bilan birlashdik. Men Barrettdan qasos olish uchun uning omborini yoqib yubormoqchi edim. U yerda $300,000 ziyod turadigan marixuana bor. Ammo Joe boshqa yo'lni, bu giyohvand moddalarning barchasini o'marib, sotib yuborish kerakligini taklif etdi. Giyohvand moddalar kontrabandasi bilan shug'ullanish esa men uchun nihoyatda iflos ish. Joe ham bunda ishga mutlaqo yaramaydi. Uning kallasi bu ishlar bilan shug'ullanishga moslashmagan. Men chetga chiqaman. Shunda Joe men uchun qandaydir reja tuza boshladi. Mary jilmaydi. Ayol bilan erkak bir tom ostida uzoq qolmasligi kerak. Ertami kechmi, u o'zining mehr-muhabbatini izhor qilib, shilqimlik qilishi turgan gap. Qo'shimcha qildi u. Yo'g'e, ayrim paytda mumkin, deb e'tiroz bildirdim men ayyorona kulib. Birdan otishma tovushi ikkimizni ham sakrab o'rnimizdan turib ketishga majbur etdi. Nima gap? So'radi Mary deraza oldiga chopib borib. Ehtimol politsiya Joning ortidan quvayotgandir, dedim men umidvor bo'lib. Ehtiyotkorlik yuzasidan chiroqni o'chiraman, dedim. Men fonus biligini pasaytirar ekanman, yana otishma tovushi eshitildi. Bunisi endi yaqin edi. Fonusni ilgakdan olib, miltillab turgan olovni o'chirdim. Bu Joe va Mac, dedi Mary va zarb bilan eshikni ochdi. Otishmalar shulasi tungi zulmatni yoritib yubordi. Pastda bunga javoban uchqunlar sachrar, o'qlar kulbaning yog'och to'siniga tegib, payrahalarni qo'parardi. Og'ir nafas olib xansiragan Joe bilan Mac xonaga yopirilib kirishdi va eshikni mahkam berkitib olishdi. Shu daqiqadan e'tiboran bir og'iz ham gapirishmadi. Ular devorga suyanib zo'rg'a nafas olishar, o'qlar kulbaning qalin devorlarga kelib urilar. Pastda vodiy bo'ylab esa otishma ovozlari yangrar edi. Miltiqlarni chiqaringlar, deb buyurdi Joe. Bu Barrett. Mary xona bo'ylab o'tib, kichkina qaznoqni ochdi va ikkita miltiq bilan qaytib kelib, ularni odamlarga tutqazdi. Sizga ham beraylikmi? Dedi u xotirjam. Gap xuddi bir piyola choy ustida borayotgandek. Albatta, agar bu Barrett bo'lsa, men sizlar bilan birgaman, deb javob berdim. U qaznoqdan yana bir juft miltiq xaltada o'qlar olib chiqdi. Nima gap, Joe? Deb so'radi Mary biz miltiqlarni o'qlayotganimizda. Jinursin yigitlarimiz birdan ularning ustidan chiqib qolishgan. Ular Barrett boshchiligidagi 10 kishi bo'lishgan. U yukning bir qismini olib ketish uchun kelgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Aftidan ular yuk mashinalarimizni ko'rib qolib, bizga hujum qilishgan. Nimalar deb vaysayapsan? Portlab ketdi Mac. Axir sen u yerda yo'q eding-ku. U devor yonida tizzalab turar va Meriga qarash uchun o'girilgan edi. Ular konning tepasida, biz esa pastda edik. Bu xuddi quyonlarni o'qqa tutishga o'xshardi. Birinchi otishmadayoq Garri, Lu, Jorjni otib o'ldirishdi. Qolganlar esa yuk mashinasining orqasiga berkinishdi. Ba'zilar konning chetiga chekinib borib, men yolg'iz qolgunimcha otishdi. Nihoyat bizni tamom bo'lgan deb o'ylashdi-yu, nima bo'lganini ko'rish uchun pastga tushishdi. Garri va Jorj og'ir yarador bo'lsa-da, ammo hali nafas olishardi. Barrett ikkalasini ham tinchitdi. Men ularning boshqalar bilan band bo'lib turganidan foydalanib, astagina bir chetga qarab o'rmaladim. Kondan deyarli chiqib ketgandim. Ammo birdan Joe paydo bo'ldi. Bu yaramas chekib kelardi. Shuning uchun uni bir mil narida bemalol payqash mumkin edi. Tabiiyki ular bizning ortimizdan quvib ketishdi. Men Joe'dan otmaslikni iltimos qildim. Ammo u xuddi oyog'i kuygan tovuqday zir yugurib, o'zining zambaragidan o'q yog'dira boshladi. Shunda ular bizning qayerga qochayotganimizni payqab qolishdi va quvishni davom ettirishdi. Men qorong'ulikda o'rmalab qutulishdan umid qilgandim. Ammo Joe otishmalari bilan 1 milya naridagi chor atrofni yoritib yuborganidan so'ng bu ishni qilib bo'larmidi? Mana biz shu yerdamiz. Ular izimizdan kelishmoqda. Endi tomosha bo'ladi, dedi u. Joe javob berish o'rniga o'shqirdi. Men har holda ulardan ikkitasini otdim. Meni otishlari qonuniy emasligini bu xunasalar bilarmikin? Sen bu haqda o'ylab ko'rdingmi? Ular bir-birlari bilan so'kishar ekan,
men uy oldidagi vodiyni ko'zdan kechirdim. U yerda yashirinadigan joy yo'q. Hamla qilayotgan kishilar biz tomonga kirib kelishi kerak edi. Agar dushman qoyamizni qo'lga kiritsa, bu tarafga mutlaqo sezdirmay o'tib olishi mumkin. Men miltiqni deraza tokchasiga qo'ydim va qorong'ulikni nishonga olib tepkini bosdim. Xuddi shu lahzada vodiyning qarama-qarshi tomonida chaqnash ro'y berdi-da, o'q kulba devoriga urilib ovoz chiqardi. Ular o'sha yerda, narigi tomonda, dedim men. Agar vodiydan yugurib o'tib ketishsa, biz halok bo'lamiz.